Assalomu alaykum, og'aynilar. Muhtoj insonlar uchun bizning bir коробка продукт imiz bor. Buning ichida go'shti ham bor, meva chevasi ham bor, hamma narsasi bor. Muhtoj inson kim bo'ladi? Kimdir pulni ololmay yotir necha oydan beri. Продукт xarid qilaysi puli yo'q. Altdagi bachalar уже uni yomon ko'rib boshladi. Продукт olib kelay deb. Yoshi katta odamlar shunday suchiga tushib qolyapti-da. Endi biz mana bir yildan, qarib bir yildan beri xalqni продукт tarqatyapmiz, olib borib beryapmiz. Ana ko'rdik shunday случай larni. Yoshi katta ayollar. Shuning uchun tortinmay telefon qiling. Pulingizning borida ham xizmatingizdamiz, yo'g'ida ham xizmatingizdamiz. Bizning shunday продуктовый склад imiz bor. Moskva, Московский область ga доставка si bepul olib borib beryapmiz. Shunga yana jambashiga muhtoj insonlarni ham qo'shib qo'ydik. Xudo bunday случай ga tushib qolmang, mabodo tushib qolsangiz telefon qiling.